Olam yaralgandan keyin unda tabiat va inson yonma-yon yashashgan bo'lsa, yashash uchun eng kerakli ehsonlarni inson tabiatdan olgan. O'ziga keraklarini esa ixtiro qilgan va bu yo'lda hozir ham davom qilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Turfa olam bugun sizga ayollar qilgan eng muhim ixtirolar haqidagi ma'lumotlarni taqdim qiladi. Eslatib o'tamiz, kashfiyotlarning aksariyat qismi 19-chi va 20-chi asrlarga oiddir. Idish yuvuvchi mashina. Ayollarning sevimli do'stlaridan va yordamchilaridan biri hisoblangan ushbu mashina 1886-yilda Josefina Cochrane tomonidan ixtiro qilingan. U navbatdagi mehmondorchilikdan keyin yuvish jarayonida qimmatbaho va qadimiy 4 ta idishini sindirib qo'yadi va bu birinchi marta emas edi. Jarayonni osonlashtirish uchun Josefina mashinani ixtiro qiladi. Oradan 40 yil o'tib esa, ya'ni 1926-yilda birinchi idish yuvuvchi mashina sotuvga chiqariladi. O'q o'tkazmaydigan xavfsizlik jaketi. Mazkur ixtiro insoniyat tarixidagi chinakam katta ahamiyatga ega bo'lgan ixtiro sanaladi. Bu kashfiyot doktor Stephanie Kowalik ismli ayolga tegishli bo'lib, u sintetik materialdan Kevlar deb atalgan materialni kashf qiladi. Bu material polatdan 5 marta kuchli bo'lib, u hozirgi kunda minglab huquqni himoya qiluvchi organ xodimlari va harbiylar hayotini asrashda xizmat qilib kelmoqda. Go'daklar tagligi yoki yo'rg'ak. Hozirgi kundagi chaqaloqlarning shirin uyqusini ta'minlaydigan va har xil shamollashning oldini olishda muhim o'rin tutadigan tagliklar 1917-yilda oddiy uy bekasi Marion Donovan tomonidan ixtiro qilingan. U o'z farzandini tez-tez tagligini almashtirishga vaqt topolmagach, vannasidagi dush klyonkasini oynasidagi pardaysiga o'rab, tikuv mashinasida tikib qo'yadi. Bu esa o'z natijasini beradi. Donovanning bu kashfiyoti olamshumul kashfiyot bo'lganini hammamiz yaxshi bilamiz. Go'shtli konservalar. Ushbu uzoq vaqt saqlanadigan oziq-ovqat mahsuloti, ya'ni konservalar 1873-yilda rossiyalik Nadejda Kojina tomonidan kashf qilingan. Aniqrog'i, ularni konserva qilish mumkin ekanligini u butun dunyoga ko'rsatib bergan va oradan 1 yil o'tib, xizmati uchun munosib katta bir medal bilan taqdirlangan. Bu paytlarda medal hamma narsadan katta bo'lganligini barchamiz yaxshi bilamiz. Wi-Fi. Bu so'z bugungi kunda eng ommalashgan va eng ko'p ishlatiladigan so'z desak ham bo'ladi. Simsiz aloqa yoki simsiz chastota hisoblangan Wi-Fi'ni ham aynan ayol ixtiro qilgan. Ha, ayol ixtiro qilgan. Chex kinorejissyori Gustav Mahatogoning filmida suratga tushgan Hedi Lamar ismli ayol bu filmda uyatsiz sahnalarni haddan ochiq tarzda ko'rsatganligi uchun Adolf Gitlerga va Rim papasi Pi III'ga yoqmay qoladi. Uni haqidagi turli gap so'zlar uni faoliyatiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. U faqat kino bilan emas, balki texnika, xususan aloqa texnikasi bilan ham yaxshi tanish bo'lgan. 1941-yil u maxfiy aloqa uskunasini ixtiro qiladi va bu ixtiro 2. Jahon urushi davrida dushman ratsiyasini chastotasini ushlab, uni o'zgartirib yuborishga xizmat qiladi. Keyinchalik esa 1962-yilda Amerika harbiy kuchlari bu ixtirodan torpedalarda foydalanishadi. Hozirgi kunda mazkur ixtiro Wi-Fi nomi bilan ataladi.